Ahvoli qara, papag'ini balamag'lan chiqib yotibdi. Yangi papaqa puli yo'q bo'lgandan keyin xotiningga tikib bersin, yo qo'li singanmi? Aytdim xonani hidi nimaga sasib ketdi deb. Seni oyog'ing hidi ekanda. Oyog'ing yuvib yursang o'lasanmi? Borlar, oyog'imni bir kunda 5 mahal yuvaman. Tur, o'tirma, pastga tushib oyog'ini kiyib o'tir. Ishtahani ham bo'yapsan. O'tir, Ibrohim, joyingga. Senlar arasi pul topib, o'zlaringdan ketib qolibsanlarmi? Yaqinda ham xotinlarni paypag'ini qizartirib, kiyib yurar eding. Seni birov izza qilganmi? Sen-chi sen? Oyog'ing sasiganidan somorga ham kelolmar eding. Endi shirin bo'lib qoldimi? Mana, meni ham paypag'im yirtdi. Gapirchi menga, gapirisha olmaysanlar. Chunki meni pulim bor. Hozir meni holatim yaxshi. Senlar faqat o'zlaringdan pastda turgan puli yo'q odamlarni tepalashni bilasanlar. Baribir asling aslingga, nasling naslingga tortadi.